Alaykum, aziz muxlis, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Sabrina, qara, sanga qanaqa chiroyli uy tanladim, ko'rdingmi? Uy. Да, shunaqa shohona kayfiyat ko'taradigan. Fotoğraf alacağız değil mi? Buraya girebilecek misiniz? Gireriz. İlk başı mı gireceğiz? Yulduz opa, çok güzel. Evet, çok güzel. Mana dengizga qarab yotadi endi. Спальня ga kirg'iza olmadik, sig'madi boyagi nima olib kelgan. Endi televizorlarni internetlarni ulashimiz kerak.